Menga qara, shlankani olib chiq, men ko'chaga suv sep qo'yilu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, siz ichimlik suvdan kelgan edingiz, aka? Qarzdorligingiz bor ekan? Necha pul qarzim bor ekan? 783 ming qarzdorligingiz bor ekan. 783 ming? Ha, 783 ming. Oldingi yil ham bittasi kelib ketdi, suv to'lab yubordim. Qisman to'lagan bo'lishingiz mumkin, aka? Oxirgi kvitansiyangiz bo'lsa, taqdim qilsangiz, sirasi ko'rib aytamiz, aka. Ya, menga qara, men kitasi, pitasi ko'taruvchi bolaga o'xshaymanmi? E, chiroyli muomala ko'ring. Men sizdan qarz so'rab kelmayman, iste'mol qilib bo'lgan suvingiz uchun qarzni so'rab kelyapman. Menga qara, ukam, boshimni og'ritmagin deb, boshqa xonadonlardan bir yig'ib chiqing, iltimos. Arzimagan pul ekan, vaqtimni to'lab qo'yaman. Aka, ogohlantirish xati beraman, 5 ish kunda to'lab qo'ying, to'lamasangiz sudga da'vo arizasi kiritiladi. Pul qo'yib bersam bo'ldimi? Yo'q. Mana. Bo'pti. To'xtayman, buni qabul qilib qoling, aka. Bozorga chiqib kelaman, qodan. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Sizimisiz, charchamasdan. Qarzdan qarzdorligingiz bor ekan. Necha pul qarzimiz bor ekan? 137 800 ming qarzdorligingiz bor ekan. Pulimiz kamroq edi-yu, o'z uyalmam turibman, men shu 100 ming pulim bor edi, o'shani pul to'lab tursa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Olmasiz, ketansan, yozib beraman. Men xijolatda, lekin o'zi iste'mol qilayotgan suvimizga oldindan to'lab qo'yishimiz kerak. Boringizga, boringizga shukr. Mash to'lov. To'lov kitansiz. Rahmat, boringizga shukr. Siz suvga pul to'laganmisiz, unutib qo'ydingizmi? Jonga xaridor kelganda shoshilib qolmang. Siz qarzdor bo'lgan suvda sizni yuvintirib qo'ymas. Zuhriddin Mahzum buva degan bir ulug' olim kishi o'tganlar. Ibodatlik, taqvolik. Da suvni haqqini so'rab kiribdi. Bizi qarzimiz yo'q desalar, yo'q, qarzdorsizlar debdi. Bolam o'tiring. Daftaringizni oching, qani ko'ringchi, qancha qarzimiz bor ekan debdilar. Ochsa u kishi qarzdor emas, haqdor bo'lib chiqqan ekan. Haligi yigit rasa xijolat bo'pti. Shunda Zuhriddin Mahzum buva hammalariga nasihat qilib aytgan ekan. Bolalarim, bilasizlarmi biz nima uchun haqdor bo'lib yuramiz? Favqulodda men omonatni topshirib, menga vafot yetsa, haqi to'lanmagan suvda yuvib qo'ymasin deb qo'rqaman degan ekanlar.